Bugun 2-avgust kuni ijtimoiy tarmoqlarda Chorvoq suv omborida dam oluvchilar bir to'da kattaligi odamdan kattaroq baliq to'dasini videoga olishdi. Sarlavhasi ostida ushbu video lavhalar tarqaldi. Baliq bor deyishardi, katta baliq ishonmasdik, mana ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz. Chorvoq daryosi mana. Chorvoq daryosi mana. Bu atli sechar narsalarmi Abdulla? Murchmilla. Mana. Ko'zingizlar bilan ko'rishingizlar mumkin. Havosi zo'r, eng zo'r joy mana mana shu bo'lganda, doda mana mana shu dodani nimasi? Bitta to'p, narroqda yana bitta to'p yuribdi mana. Shu yerdan sanash mumkin. Biz taxminan 400 metr balandamizmi, qancha bor? 300-400 bor-a? 100 metr, 200. Voy, yo'q, ana 100 metr, 500 metr. Yo'q, ana katta. Uni buni qo'y. Bot daraxt ko'rgan, mundaqa daraxt u. Chamalagi. Sanjar. O pastay daraxt ko'ryapsan, mundaqa daraxt u, katta daraxt. Shu daraxt shoxi bilan bordi. Mashinaqa baliq yurdi. Odamdayda, odamday. Odamdan katta.